Şimdi kıdırdı, hani buladı ki, zapçaslar kayırdı bu maşalarda, servis hizmetleri deyildi ki, servis deyildi ona. Jetar, Hongchi, Shinreylarda zapçası bana katta bazasını tovu aldım bana. Bana geldim. Kani hazır. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Yaşımsız, kalırsız. Yaşımsız, yaşımsız. Yaşımsız. Kelil oken, ne kısmı? O, şimdi hala video çıkarganmız. Bunu bu maşalar zapçası kayırdı, nima bo'ladi? Şuna haqida ma'lumot qidirib shu yerga keldik. Zapçası var mı, yok mu? Albatta, oke, mana kelinglar, biz bu skeletimizi. Xo'p, bizda xudo xolasa Jetavar, Dongfeng, Shinarey, Baysun, Hongji, Forting, shu kabi inomarka mashinalarimizdagi zapchaslarimiz bor. Inomarkalarga. Inomarka Xitoy mashinalariga. Zapçeslerimiz var, skeletler. Kelinglar, oke, sizlarni tanıştırıp geçelim. Hazır toxtab turing, tanıştırış salını. Biz qayerda turibmiz? Manzilda. Ha, manzil, Sergeli 5. metro bekatining yonidagi Jetavar avtosalonining orqa tarafida joylashgan binoda. Katta skelet ekan o'zi mana. Katta skelet. Bu yoqda bir ko'rsatib yuboring. Bu yoqda mana ko'ringlar. Endi biroz yoq bu yoqqa hozir bo'lganicha ayibga buyurmaysizlar. Hozir sartirovka ishlari. Ha, shu sartirovka tozalashlar olib borilyapti, taxlash boshqa. Ismingiz nima edi? Davron. Davronbek, qani bizga tanishtiringchi, bu yer qaysi mashinalarni, qaysi qayerda qanaqa zapchaslari bor? Bu yoqda xudo xolasa hammasi Jetavar modellarimizga. Jetavar, masalan, mana bu ikkita polkamizda, stelajimizda Jetavar X70 plusga zapchaslarimiz, ehtiyot qismlarimiz bor mana. Bu yerda nima zapchaslar borligi, ro'yxatlar bor. Hammasi kod bo'yicha taxlangan. Deyarli mana faralarimiz ham bor, boshqa bamper, mana arka qismlari, fara briket, mana oyna, mana kerakligizlarga mana bu oynalarigacha uncha zarur bo'lmagan taqdirda mana mashina narsalari ham topiladi. Shulargacha bor. Shulargacha ham topiladi, xudo xolasa. Briket, boshqa bu yoqda 70 modelimizdagi X70 o'zi, Jetavar X70 ga, bularda ham hamma zapchaslar deyarli bor. Xo'p, bu yoqdagisi mana bunisi oka X90 plus ga. X90 Jetavar X90 plus modelimizdagi shu yerda zapchaslarimiz bor. Bunisi X95. Mana o'zlariga ham yozib qo'ygan ekanmiz. X95 ga ham deyarli zapchaslarimiz ko'p. Xullas, faralari orqa stop farasi. Kichkina. Atrajatel. Xo'p, bu yoqda mana Jetavarga kolsalar, motor zapchaslar. Motor zapchaslar. Remen. Remen, kolsa mana poршен. Shunga o'xshagan zapchaslarimiz anaqalar bor mana. Klapan hammasidan bor. Xo'p. Moy filtr, vazdushni filtrlardan umuman muammo yo'q desak ham bo'ladi. Xo'p, bu yoqda hozir bu Shinarey modelimizaniki. Ha, Shinareyga keldik. Shinareyga yetib keldik. Hozir bu yerda Shinarey taxlangan. Mana bu yoqda motor zapchaslari hamma mana hozir poршенlari hammasi ham bor. Bu yuk mashinalari. Ha, Shinarey yuk mashinamizaniki. Vazdushni, salon filtr, motor zapchaslari bu yoqda. O'zini polkasi, stelaji bu yoqda. Ha. Bu yoqda Shinarey deb yozib qo'yildi. Shinarey deb yozilgan. Hammasi Shinarey modelimizdagi xudo xolasa deyarli 90% ehtiyot qismlar bor. Xullas, o'rtoqlar haligi birma-bir mana aytib, bu yog'i bor, bu yog'i bor desa vaqt ko'p ketadi. Shuning uchun mana bu qator mana mashinaniki, mana qator mana mashinaniki deb nima qilib ketilyapti? Ha? Xudo xolasa agar ma'lumot kerak bo'lsa, telefon raqamlarini berasiz. Telefon raqamlarini qoldiramiz. Telefon qilsanglar, mana ma'lumotni berishadi Davronbek. Bo'ldi, yana davom etaveramiz. Bu yoqda Hongji HS5 modelimizaniki. HS5. HS5ga. O'sha T33. Bu yog'i uje T33 Baysun ketadi. Mana ular nimasi bu? Ramasi ular ham. Ha, kuzov qismlari bo'ladi. Oldiniki. Oldiniki. Xo'p, bu B70, Baysun B70 modelimizga. Bular ham endi hozir chiqdi, buni olib chiqdik. Hali o'zi hozir ham qilib taxlashga o'tamiz. Hozir ham mana aravacha to'xtadi, zapchaslar kirib kelyapti. Hozir nima deydi? Taxlash jarayoni bo'lyapti, ish jarayoni. Bular mana bularni ham hozir olib kirdik. Xo'p, bu yoqda mana bamper chastlarimiz bor. Kuzovnoy bamper chastlari mana Baysunlarga bor. Dongfeng, Fengon, hammamda bu yoqda Shinareylarniki bor mana. Bu yoqlarda turibdi T5 va endi har bittasini sanasak modelimizda ko'p. Mana bu yoqda ham bamperlar taxlangan. Ichkarisida
Bu taraf bamfer tarafı ekan da. Bamfer tarafli. Bu yoqda. Xo'p, laboyla ham bor. Xo'p, nar yoqda yana kichkina skladimiz bor. U yoqda ham laboyla bor. Laboyladan ham muammo yo'q. Demak, bu yoqda xunjiniki T33, mana T99, T55, bular 5 yun, T55, T77. B70 shunga o'xshagan modellar mana bularni hozir olib chiqqanmiz. Endi prixod qilib sizlarga joylashtiriladi. Xo'p, bu shinareydiki. Shinareydi. Shinarey oldi. Oldi o'sha mostida. Most deylarmiz shunaqada. Mana bu kardanlargacha. Kardan. Shinareylarga xudo xolasa deyarli. Endi sizga savolda, endi bu savol uchun topilmay qolsa endi zapchasida. Aha. Shuni olib kelib ham berasizlar, to'g'rimi? Masalan, bu yerdalich endi chiqmay qolishi mumkin-ku. Chiqmay qolishi mumkin. Biz orqa maketini zakaz qilamiz zapchaslarni. Imkon boricha hamma narsani oldindan zakaz qilib boramiz. I klient kelyapti, bitta narsani so'radi, masalan, именно shu zapchasni so'radi, u bizda yo'q. U zapchas yo zakaz qilingan bo'ladi. Yoki siraz orqasini zakazga kirgizamiz, yetkazib kelishni tezlashtiramiz. Davom etamiz. Davom etamiz. Bu yerda yana shinareylarniki modellari bor, shinareylar. Haligi furgoni ham bor-da bularda. Furgoni bor. Furgoni bor, mikroavtobusi bor, statorlari ham. Bu generatorlar, generator, statorlari ham bor, bobinalari bor, hamma deyarli mana troslarigacha. Mana mana bunaqa chastlarigacha ham bor ekan. Bo'ldi. Bo'ldi. Xo'p, bu yerda Fortin T5 Evo mashinamizni faralari taxlangan. Endi ozgina chang bo'lgan bo'lishi mumkin. Xo'p, bu ikkitasi T5 Evoniki, buni ham deyarli hamma zapchaslari bor, motor zapchaslari ham bor, mana oka Porsche, Porsche hamma narsalardan mana. Komplektda turibdi. Sarniklari, boshqa narsalari bor. Xo'p, bularni ham endi olib chiqqanmiz. Hozir bularni ham taxlaymiz. Bular nima manullar buni korobkadagilari? Bular 5 sunniki, bular endi pastdan chiqdi. Hali o'zingizlar. Hali o'zimizga bilmaymiz. Uni alohida kodma-kod qilinib. Mana bu yoqqa o'tsa eshiklar bor edi. Bo'ldi, bular o'tamiz hozir. Kuzov ekan, bu yoqqa ko'ringlar. Xo'p, bu yoqda mana oka qarang. Fengon i5 va 508. Bu Fengon 580 deyiladi, hozir bizning tilda. Ko'chada O'zbekistonda shunaqa deysan. Fengon 580 va Fengon i5, ya'ni gibrid modeliga zapchaslar. Tak, bamferlari bor, faralari bor. Briket, briket. Xullas. Bu yerda ham zapchaslar ko'p. Xudo xolisa zapchasdan muammo bo'lmaydi. Endi haligi shu ko'pchilik yozadi-da va bu kommentga. Albatta, negativlar ham bo'ladi. Zapchas, zapchas, eng ko'p yoziladigan zapchas. Zapchas, zapchas. Shunga ataylabdan. Xo'p, bu yoqda GAC GS5 va GS8 modelimizga. Bular unaqa ko'p sotilmagan, O'zbekistonga juda ham kam kirib kelgan o'zi. Noyob turlardan hisoblanadi desa ham bo'ladi. Shu modellarga ham mana zapchaslarimiz bor. Bo'ldi. Amisovka, iOS A60 Max. Yo'q, iOS A60 Max ekan. Shine'niki ham bor. Xo'p. Bu tomonda oka bagaj, eshik, kapot, shunga o'xshash kuzov detallari. Mana bu yerda ham bamferlar bor. Modellarimizaniki joy sig'maganligi uchun bu yerga qo'yganmiz. Xo'p, mana mana bularni hammasi bagaj, eshik, kapotlar. Bular ham korobkada, bular ham endi chiqqan, hali prixod ham bo'lmagan. Bularni ham alohida joylaymiz, modelma model qilib. Xo'p, mana mana bitta ham bor ekan. Bu bagaj B72 ekan. Mana mana bu Jetaur X72. Shunga o'xshagan modelma model bo'lib yotibdi. Bu yerda ham bular eshik, kapot. Xullas, hammasidan bor ekan-da, endi mana bir boshdan aytayaptilar, hamma. Shu mana bu yerda ko'rsiz bo'ladi. Har xil turidan ekan mana, ko'ringlarchi. Honji, Jetaur, Bestion kapotlar. Kapotlar. Mana mana bu kapotimiz Honji HS9 modelimizda bor, mana Rolls-ga o'xshaydi. O'sha modelniki. Bulardan ham bor mana. Bu yoqda tepada bagajlar bor. Mana bu yoqda yana Jetaurni kapotlari anaqa. Kapotlari, ha. Kapotlari bu yoqda
Fengon'un iki iken Donfin modelimize getirmişti. Gördüler. Eşikle. Bir ağa ahırı polikler gibi mi bir ağa? Polikleyen var. Ha. Çihol, polikler. Çihol, polik. Hullas. Cüdeyem köp ortalığına. Gördüler ki. Videonun pasında telefon rakamları var. Yani kamu kustu bulsa, nima zapçaslar bulsa. Yani tez kalimle böyle çözüp oturmadık. Yani bir yürüp geldik. Kanaka modeller borligini. Değerli buldu ha? Çöntür buldu kanaka modeller. Değerli buldu. Bir adam hani HS9'u şey Allah'a koyuyemiz. Kongsi'nin ha? Kongsi HS9 modelini ki. İyi bir adam Venucci, Nissan Venucci modelimiz. Onlar gelip zapçasıyla bu. Telefon kılığı uğraşlar. Zapçası böyle ki bana. Davran Bekçiz, hava geldi bana kuda halası. Gereği bize yol bulsa, hap güven beri uğraşlar. Elbette zekâ sıkılarımız, kilitlerimiz. Maşinelere geldim, bakıp zapça sıkıbir uğramızı yaptılar. Like basıp basılar, kanalı abone buluşu unutmayalar. Manzara bir bar et varın. Sergili bir yarmırkı çorakasından burulganızda 5. metro bekatının yanındaki Jetavr avtosalonu. Şurikisiz, orka tarafı da bina var. Kongroksiz, bize sizden bağlanıyoruz. Kele uğraşlar, görüşkünce.